Maxeyevdan ko'ra ancha mazali va sifatli mayonnezni arzimagan pulga uyda o'zimiz tayyorlaymiz. Mayonez shunaqa quyuq bo'lishi uchun xom tuxumlardan tayyorlanadi. Salmonelloz kasalligini orttirib olmasligi uchun tuxumlarni avval pasterizatsiya qilib olish kerak. Oddiygina suvni 60 darajada qizdirib olib, olovni o'chiramiz va yuvilgan tuxumlarni ushbu suvda 3-4 daqiqa davomida ushlab tursak, tuxumlar pasterizatsiya bo'lib, xom iste'mol qilish uchun xavfsiz bo'ladi. Mazali mayonezning sirlaridan biri bu tuxum sariqlarida. Ikkita butun tuxumga bir dona tuxum sarig'ini ajratib olib qo'shamiz. Mayonezni birato'la 1 litrli bonkada tayyorlab olsak, sovutgichda saqlashga ham qulay bo'ladi. 350 gram kungaboqar yog'iga mazali bo'lishi uchun 50 gram zaytun yog'idan qo'shamiz. 2 dona tuxum va qo'shimcha 1 dona tuxum sarig'idan qo'shamiz. Yarim choy qoshiqdan birozgina ko'proq tuz, 2 choy qoshiqda shakar, 1 choy qoshiq gorchitsa va 1 osh qoshiq limon sharbatidan qo'shamiz. Birinchi bosqichda tuxumlarni o'zini blender yordamida 10 soniya davomida ko'pirtirib olamiz. Diqqatli bo'ling, bu juda ham muhim jarayon. Tuxum ko'pirib olgandan so'ng qolgan o'simlik yog'lari bilan yaxshilab aralashtirib olsak, haqiqiy va mazali bo'lgan mayonez tayyor. Ushbu mayonezni sovutgichda 4-5 kungacha bemalol saqlasangiz bo'ladi. Albatta takrorlab ko'ring. Aslida ushbu quyuq va mazali mayonezni tayyorlash juda ham oson. Agarda sizga ma'qul kelsa, meni